Otam, bitta duo qiling. Duo qilaylik. Inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين، اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين. Rahmat katta, otam. Sizlarga ham rahmat ishlaringizga. Alloh baraka bersin. Qo'ying mikrofonni. Haqqa yetay desang, nafsing qiynalar. Tunlari bedor bo'l, shayton qiynalar. Ikkisini qilmasang, g'aflatda bo'lsang, bilib qo'y, qalbingda iymon qiynalar. O'tar vaqt qilichdir, umringni kesar. Xo'p, riyola amallar besamar ketar. Fursating borida ibodating qil, ko'z ochib yumguncha keksalik yetar. Bu mani she'r, o'zim yozgan she'rdan ikki qismi. Mashalloh. Alloh hammalaringni rozi bo'lsin. Mashalloh. Sog' bo'ling. Olam. Otam, bitta bag'rimga yotsam maylimi sizni? Bemalol. Bemalol. Omon bo'ling.